Hammaga salom. Siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bugun juda yaxshi kunlardan biri edi. Shunday boshlangandi ham. Melburnlik qiz qirg'oq bo'ylab o'z otida borardi. Hammasi yaxshi edi. Ot har doimgidek o'z egasiga bo'ysunardi va u bilan qirg'oq bo'ylab sayr qilishdan zavq olardi. Melburndan uncha uzoq bo'lmagan Jelong shahrida yashovchi qizcha o'z otini boshini botqoqdan ko'tarib ushlagan holda bir necha soat qutqaruvchilarni kutdi. Ana mashaka bir oy oldin bizim etradigan dori olgandilar, ana tugab qoldi. Ichkari vazni yig'dingiz hozir? Yana vakansiya bo'lmay, doriga jami 70 kilo oldim boshida. Avvalas doriga 78 kilo, 80 kilo oldim. Bu voqea Miss Graham hamda uni qizi otda sayr qilgani chiqishganida sodir bo'ldi. Otlar ikkovi ham botqoqqa bota boshlagandi. Otlarni bir zumda botqoq o'z nomiga tortib olgandi. Qizcha yordam chaqirish uchun mashina tomon yugurib ketdi. Keyin esa oti yoniga qaytib botqoqdan chiqishiga yordam bera boshladi. Lekin uni o'zi ham botqoqqa bota boshlagandi. Men bu yerdan omon chiqib keta olmaymiz deb ham o'yladim. Atrof botqoqliklardan iborat edi. Men va otim yana chuqurroq botayotganimizni his qilardim. Meni qo'limdan faqat qutqaruvchilarni tezroq kelishiga duo qilish kelardi xolos, dedi Miss Graham. U qutqaruvchilarni ko'rganidagina juda ham holdan toyganini his etdi. Miss Grahamning aytishicha bu juda ham qo'rqinchli voqea edi. U 20 yildan beri ot minardi, lekin bu yerlarda xavfli botqoq borligini bilmagandi. Buni qarangki, qutqaruvchilar o'z vaqtida yetib kelishdi va ikkala otni ham botqoqdan chiqarib olishdi. Hozir ular o'zlarini yaxshi his qilishmoqda. Nikol ko'p yillardan beri otlarga qiziqib keladi. Uni o'z ipodromi hamda o'nlab otlari ham bor. Lekin 20 yil mobaynida bunga o'xshash voqea yuz bermagandi. Bu voqea haqiqatan odamni hayajonlantirib yuboradi. Jonivorlarni ana shunday mehr bilan parvarishlash kerak. Agarda video yoqqan bo'lsa, like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Mana akamiz mana bir oy bo'ldi, bir oy bo'ldi. Ozg'inida 3 kun bor, bir oy bo'ldi. Ha, ozg'inida o'tishim bir pasdan semirib ketibdi, semirtiradigan ob. 75 kilo bo'ldik. Nechki edingiz oldi? 63 kilo. 75 kilo, 10 kilo, pasti 10 kilo oshdi.